jamoaning guruhdagi va playofflardagi o'yinlariga qarasangiz, so'zsiz Xorvatiya o'yinda favoritdek ko'rinadi. Biroq rostdan ham shundaymi? Angliya termasi guruhda jahon chempionatida ilk marotaba qatnashgan Panama va kuchsiz bo'lgan Tunis jamoalarini yutib, keyingi bosqichga chiqdi. Playoffda yana bir nomi chiqmagan Kolumbiya bilan to'qnashgan Angliya asosiy vaqtni 1-1 hisobida tugatdi va penaltilar bahsida yutib, keyingi bosqichga chiqishga muvaffaq bo'ldi. Biroq chorak finalda Angliya o'ziga ishonch bilan o'ynaganini ko'rish mumkin. Bu bosqichda favorit klublarning qotili sifatida nom chiqargan Shvetsiya termasiga umuman imkon qoldirmadi. 2-0. Bugungi yarim final bahsida favorit sifatida ko'rilayotgan Xorvatiya 1998-yili qayd etgan rekordini yangilab finalga chiqishi mumkin. Argentina, Nigeriya va Islandiya kabi jamoalar bor guruhdan 9 ochko to'plab keyingi bosqichga chiqqan Xorvatiya play-offda chempionatning favoritlaridan deb ko'rilgan Daniya bilan o'ynadi. Penaltilar seriyasida ishonchli o'ynagan xorvatlar chorak finalga yo'l oldi. Biroq chorak finalda mezbon jamoa Rossiyaga tushgan xorvatlar ko'pchilik kutgan o'yinni namoyish qila olmadi deyish mumkin. Balki bunga rossiyaliklarning kuchli himoyada o'ynagani sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Biroq bu o'yinda xorvatlarning asosiy vaqtda ruslardan 2 to'p o'tkazib yuborgani jamoaning himoyasi kutilganidek kuchli emas degan xulosa beradi. Himoya chizig'i borasida Angliya chempionatda o'tkazgan o'yinlari bo'yicha ancha kuchli ekanligini ko'rish mumkin. Angliya darvozasiga ko'pi bilan bitta gol urilgan. Shu bilan birga Angliya hujumda o'ziga kerakli gollarni ura olishini ko'rsatmoqda. Bugungi o'yinda xorvatlarga bu borada o'ta qiyin bo'lishi mumkin. Bugungi yarim finalda Angliya o'yinni 2-3 yulduz futbolchilar atrofida qurayotgani uchun emas, balki jamoaviy o'yin ko'rsatayotgani uchun ham g'alaba qozonadi deyotganlar ko'paymoqda. Bundan tashqari Angliya bu chempionatda darvozabonga yolchigani uchun ham finalga chiqishi mumkinligi aytilmoqda.